Maşinani yomon akele. Yomon deyishga sabab 2012-yil avtomobil 3000 dollar bersini 1 yilgacha narsa savdo qilib kelishlaveradi. Ichki bermadik aka buni. 6300 ga bermadik. Nechi pul bilan chiqazib berasiz aka buni? Akele O'zbekiston bo'yicha telefon qilaverasizmi? Sizlarga 5000 dollarga Spark top qo'ydim. Aka bitta yopishtirib ayting bu narxini. 6000 yozgina tushib beraman. 6000 yozgina ekan bu. 6.5 tushib beraman dedingizmi aka? 6.5 tushib beraman. Pulni nechi pul deymiz aka bu? 3300. 3300 kam bor. Nechi pulga berib yuborasiz aka bittada? Akalar, 3000 dollarga mana sizlarga Matiz avtomobili, rangi qizil akalar. Obunachilar 15 3000 dollarga. Odamlar butun umrini qiyin ishlarda, og'ir ishlarda va eng asosiysi kam oylikka ishlab o'tkazib olishga tayyor, lekin bir oy vaqtini biznes boshlashga tavakkal qilib ko'ra olmaydi. Masalan, men 6 yildan beri biznes qilib, hozirgacha 1 million dollardan ko'p pul topgan bo'laman. Va hayotimni biznessiz tasavvur qilmayman. Umuman boshqa yerda ishlashni o'ylamaganman. Faqat biznes. Katta pulni men o'zi biznesni orqasida o'zimni tajribamdan o'tkazib ko'rdim. Oxirgi paytlarda biznesda yangilik paydo bo'lgan marketplace'lar. Ozon, Wildberries va shunga o'xshagan 5 tadan ko'p marketplace bor va odamlar shu joyda 1000 dollardan 300 ming dollargacha foyda qilib ko'ryapti. Asosiysi ruslar, o'zbeklar kam orasida nimaga? Biz biznes qilishni bilmaymizmi? Bilamiz. Qo'limizdan keladi. Nega urinib ko'rmayapmiz? Hozirda Azondagi savdoim maniki 1 million rubldan ko'proq bo'lyapti va shu darajaga sizlar ham chiqishingiz mumkin. Katta-katta pul foyda topishingiz mumkin biznesning orqasidan. Bemol bizga kelib, Sof akademiyaga kelib, biznesni o'rganib ketishingiz mumkin. Butun Rossiya bo'yicha, boshqa shahar, boshqa davlatlarda ham o'rgata olamiz. Obunachilar ko'ringlarchi, mashinani yomon akalar. Yomon deyishga sabab Rossiyadagi hamyurtlarimiz uchun Tesla ilovasidan ajoyib yangilik. Aziz obunachilar, endilikda siz Tesla ilovasi orqali O'zbekistonning Humo va Uzcard bank kartalariga eng arzon kurslarda hisobni to'ldirishingiz mumkin bo'ladi. Qolaversa, internet to'lovlari, kombinat to'lovlari, barcha internet provayderlarni ham arzon kurslarda to'ldirishingiz mumkin bo'ladi. Hozirroq Play Market yoki App Store'dan Tesla ilovasini yuklab oling va yaqinlaringizga xursand bo'ling. Yil avtomobil 3000 dollar bersini 1 yilgacha narsa savdo qilib kelishlaveradi. Egalarini o'zlari bilan podpichkalardan bo'ladi. 2012-yil hozir mexanik avtomobil sizlarga ko'rsatib, akalar ma'lumotlarni bitta berib ketamiz. Brat kraskasi nechi foiz deylik buni? 30% kraska bo'lgan. Bo'ldi. Akalar kraskasi 30%. Haligi oldidan strashli bo'lmagan aka xolisi. Motorlarda rasvoti yo'q. Motorlarda rasvoti yo'q. Mayda chuyda akalar kraskasi bor. Xo'p, ushlab turing birini. 1.8 motor, xudo xolisi rasvoti yo'q. Avtodemaydi aka. Konditsionerlarcha ishladi. Metani bor ko'rayotgan bo'lsangiz, mana patronlari ideal holatda. ABS gidravlikasi bor. Aka, buni tana narxi nechi bor? Yo'q ko'rdik. 8000 ekan bor deb. 8000 dollar kami bor. Nasiyaga bo'lsa, kela 3000 dollar ketdi 1 yilgacha. Naqdga yana tushib beriladi. Xo'p. Mana ichki savdolarni ko'rinishi rulni qo'yilgan, sidinaga chexola taqilgan obunachilar. Obязательно oyoqdagida lilun ko'riklari bor. Magnitofon ham bor. Skorosi chak desizlarmi, hamma yog'i aralashtirilgan. 305 ming kilometr yurgan. Aka, nechi pulga bermadik naqdga? 7100 dollarga berilmadi. Ana, temir gazlargacha bor. Hadovlar qanaqa aka, tugamaganmi? Yo'q, balonlar normal. Bitta akalar Notumu mana ko'rayotgan bo'lsangiz, bu yangi balon qo'yib olasizlar. Qolgan tarafi cho'tki. Telefon raqamingiz aka? 93 lik. 552. 2212. Aka, Telegramlaringiz ham bormi? Bor. Ana shu raqamda Telegram ijtimoiy tarmoqlar bor. Aloqaga chiqib yana gaplashaverasiz akalar. Obunachilar ko'ringlarchi. Lacetti avtomobilni qo'rashdan so'ragan patichklarimiz bor. Ana shu insollar uchun. Mana o'zimga ham Telegramdan aloqaga chiqishganki,
qorasini yaxshisi bo'lsa ko'rsatib yuborasiz deb. Hozir egalardan bo'ladi. Akalar ko'rsatdi, bir qator ma'lumotni beruvib ketaman. Yo'qsa, akalar o'zingizning narxidan kelishaversizlar. 2009-yil avtomobil, obunachilar mayda chuyda kraskasi bor deysiz. Shunaqa udar bo'lgan, kalta yegan, netgan joylari yo'q. Mayda chuyda etiketlarda kraskasi bor deysiz. Yaxshi. Faralari lekin akalar yomon ham yarashdi, ko'rib turganmiz. Kechqurunda chiroyli yonib, chetki turadi. 2009 pulini necha pul dedingiz? 7000. 7000 dollar akalar kami bor. 7000 dollardan tushib beriladi. Tushib beriladigan joylari bor. Oladigan insonlar bo'lsa akalar gaplashiladi. Temir ochib qo'ychi. Pechat ichiladi ham. Xo'p. 1.8 motor obunachilar. Metani bor avtomobil. Mana podrannilari, gidravlikasi, ABS sistema, kontent ham yo'q bor. Mana ular. Avtorasxot yo'q ha? Yo'q, rasxot yo'q. Motor zo'r. Motori zo'r akalar. Hadovlaridachi aka ishi yo'qmi? Hadovlari yaxshi, pultlari bor ekan akalar. Tonirovkalar urilgan. Mana ichki salonlarining ko'rinishi 1.8 so'ragan insonlar akalar. Xo'p, sizningga chexollar taqilgan akalar. Oyoq tagida lilon kovrik, magnitofon. Yurgani 778 ming kilometr yurgan. 778 ming yurgan. Yaxshi. Halol yurganda. O'zini halol ha? Akalar, yurgani 778 ming bo'lgani bilan kilometrga ish qilinmagan, qaytarilmagan. Temir gaz o'zini halol akalar. Mana pollari cho'tki. Yaxshi. Xullas, akalar mashinani bemalol ko'rsatib, yana ustida narxini gaplashinglar mumkin. Hech pulga bermadik aka buni. 6300 ga bermadik. 6300 ga bermadingiz. Yursa kelishamizmi? Kelishamiz. Bo'ldi. Akalar 6300 ga berilmadi. Telefon raqamingiz 98 lik. 98 lik 272 772 7141. Akalar postoyanno ishlaydi, Telegramlaringiz ham bor. Bog'lansanglar, akalar xudo xolisa yana gaplashaverasizlar. Bankga beramiz. Avtokredit qilib beraverasiz. Hech pul bilan chiqadi aka bu. 30 million 35 million chiqsa kerak. 35 million so'm bilan chiqadi. Akalar, mashinaning tana narxini 7 ming tushib beramiz deydi. 3.5 ming dollaringiz bo'lsa, akalar O'zbekistonning 12 viloyati bo'yicha avtokredit qilib beraveradi. Yana bog'lanib kelishingiz mumkin. Obunachilar ko'ringlarchi, Spark avtomobillaridan ham yangilik qilib turaylik. Akalar, aralashtirib-aralashtirib sizga qilib beraylik. Chiroyli chiqadi. 2018-yil avtomat korobka Spark so'ragan akalarimiz bo'lsa, marhamat, akam o'zlari uni yurganlar ekan. Kun qo'sol savollar qo'yilgan, ko'rguvoy tonirovkasi bor, i ichida odam bor ekan. Aka, hoji, davay, davay. Gap yo'q. 18 toza aka kraskasi buni. Xo'p, kraskasi toza, akalar video kameralar qo'yilgan. Benzin avtomobil, metani yo'q akalar. Necha pul deymiz aka buni pulini? 10 ming dollar. Xo'p, kami bor. Yurgani kamroq-a? Xo'p, yurgani kamroq. Variantdan qilib beraveramiz. Ichida yana odam bor shunga. Akalar 1 minut. 125 ming kilometr yurgan. Yurganingizni o'tib beraman. Oldini to'laydik. Akalar odam bor ekan, bezovta qilmaymiz. Aka, shunga bo'lganmi ishlari? Shunga bo'lgan ishlar. Kafaneoka ruxsatlari bor. 1 yilgacha ruxsatnomasi bor. Motor yurib turibdi obunachilar. Pechat mashina. ABS, konditsioner, hamma tomon bo'l, metani yo'q. Bo'ldi. Aka, yopaverdik. Necha pul bilan chiqazib berasiz aka buni? 4-5 ming puli boriga beraveraman. 4-5 ming puli boriga beraveramiz. O'zbekiston bo'yicha telefon qilishaversinmi aka? Telefon qilishaversin. Akalar, O'zbekiston bo'yicha telefon qilaverasizlar. Sizlarga 5 ming dollarga Spark top qo'ydim. Telefon raqamingiz aka? Telefon 90 lik. 90 lik? 506. 506. 0432. 0432. Akalar, bo'lish kerak, bundan arzon Spark yo'q. Birat gaplashamiz. Bozorni bersin. Akalar, avtomat korobka sizlarga. 5 ming dollarga. Kechga chiqadi aka. Xo'p. Obunachilar ko'ringlarchi, Spark so'ragan akalarimiz bordi. Qishni ko'rsatib o'tib ketamiz, nima dedinglar? Bu yoq tomonda mana kichkina yosh avtolarni patichiklar, 5 yo'lning. Qalay, ism nima? Abrorbek. Abrorbek, gap yo'q birachki. Akalar, avtolar zo'r, gap yo'q, zo'r bo'l ekan. 2013-yil DCV-dagi avtomobil, akalar so'ragan akalarimizga ko'rsatib o'tib ketamiz. Katta motor, kichkina emas. Gidravlikalari bor, podrannilari yaxshi, konditsionerlargacha bor, velkor akkumulyatorlar qo'yilgan, pultlargacha bor. Ideal. Aka, bitta yopishtirib ayting bu narxini. 6000 ozgina tushib beradi. 6000 ozgina kami bor. Akalar, 6000 dollar tushib berishadi, ozgina kami bor, gaplashiladigan joylari bor. Yangi bo'lib qo'yilgan, tonirovkali urilgan. Xaridorlarmi aka? Ha, xaridorlar. Ha, o'tiribdi. Qancha savdo o'tiribdi? To'g'ri, bir mutman yurganini ko'rib olaylik. 270 ming yurgan, rulla qo'yilgan 270 ming yurgan avtomobil. Uyoqdagi lilon ko'ruvlari bor.
xaridorlar ki sovda qilib turibdi. Temir gazgacha bor. Temirni ham akalar iloji bo'lsa ko'rsatib qo'yaman. Mana 65 talik metallgacha bor. Xo'p. Nasib qilgan bo'lsa sizlarga nasib akalar, yo'qsa sotib ketishyam. Telefon raqami sizga aka? 94lik. 94lik 304 43 33. 304 43 33. Boshqa mashinalar ham bor-da, Damas bor. Damas bor. Nexim bor, hammasidan bor-a? Akalar telefon qilsangiz, qolgan mashinalarni ham gaplashaverasizlar. Obunachilar yana bitta Spark avtomobili. Ko'ringlar-chi, 2013 yilda ishlab chiqarilgan Stalno Svetdagi avtomobil obunachilar. Aka, buni kraskasini chiqoyiz? 15%. 15% kraskasi bo'lgan, lekin mashinani bitta ko'ringlar-chi, obunachilar, sastayanasi cho'tki holatda. Xo'p. Aşınakı gidete 6-6 yarı matrolda sorugan akalarımız bordu. Sıla uçum bu. 6 yarı uçu veremen dediğiniz mi ki? 6 yarı uçu veremen. 6 yarı minde olur. Akalı o zin çeken bor. Kilişlerin önce oyları bor. Timur gazı bor. Mane gidravlikası. Kendisinleri bor akalı kurduğuna. Katta motor temoli avtomobil. İdeal. 6 yarı minde olur akalı uçu bir şart. Kurduğuna açı. Neç foiz kraska dediniz? 15 foiz. 15 foiz. Akalı kraskası 15 foiz bu. Xo'p. Mana ichki salonlarning ko'rinishi chexoldan taqib akalar chiroyli qilib bo'lgan avtomobillar. Mexanika, xo'p, yurganichi. Bir minutda akalar yurgani 166 000 km yurgan avtomobil akalar. Yaxshi, 2013 yil. O'ziniki aka, qaytarib kilometrga ish qilinmagan. Xo'p, halol yurgan obunachilar. Gazi ham bor aka. 65 talik metali ham bor. Xullas, xullas akalar. Telefon qilsangiz yana kamini qilib berishadi. Telefon raqamingiz chaki? 99lik. 99lik. 971. 971. 65 15. 65 15. Nechta pul savdo qildi aka bozor bermaysiz? 6200 ga. 6200 ga bermaysiz. O'zi tinch qopdi akalar, telefon qilsangiz gaplashinglar yana. Obunachilar ko'ringlar-chi, Matizdan so'ragan akalarimiz juda ham ko'p. Matiz qatorlarga o'tdik, xudo xohlasa Namangandan Matizdan boshlandi akalar. 2018'de ishlab chiqarilgani bor. İyi. Bunisi 2002 yil. 75 Qashqadaryo mi aka? Qashqadaryo. Sherda dokumenti bo'ladi. Akalar, mana shu qizildan boshlay qolaylik. 2002 dedik-a. Kraskasi aka bu. Kraska TVS atvijik. Ushti polisasi ish qo'yilgan-a? Akalar, ushti polisasi ish qo'yilgan avtomobilni pulni nech pul deymiz aka bu? 3300 kam bor. Nech pulga berib yuborasiz aka bittada? 3000 ga berasiz. Akalar, 3000 dollarga mana sizlarga Matiz avtomobili rangi qizil akalar. Rangi farqi nimada desa, farqi narxida dedi-ku, farqi rangida. Xo'p, yurgani akalar men to'shisini bilmadim, hozir so'rab beraman. Aka, bu qancha yurgan? 400 000 km. Xo'p, gazi bor, lelurum ko'riklar solingan, torpedasi chexollari bor. Motori yangi. Aka, hadovlari tugamaganmi? Yo'q. Hadovlari zo'r, MH. Yangi bololar qo'lgan ko'rayotganmiz sen akalar. Idiya. 3000 ga bo'lsa beramiz deyshta akalar. Xo'p. Qani. Mana. Rasxot yo'q ha motorda? Yo'q, motor yangi. Motor yangi, gidravlikasilari bor. Bor, gidravlikasi bor. Tamom. Yemaydi. Avtor yemaydi. Motorlari joyida, cho'tki. Rasxot yo'q akalar. Xullas rangi qizil xolos akalar. Bu endi ayollarimiz ko'rishayotgan bo'lsa, so'ragan bo'lsangiz marhamat. Endi bu yoqda akalar Matiz legendarnisi 2018 ha? 86 000 yurgan. 86 000 yurgan oxiri. Akalar 6300 kam bor. 6300 kam bor. Tamom, 6300 kam bor. Top toza. Akalar kraskasi toza, avtomobil 6300 dollardan tushib berishadi buni. Xo'p, mana motorlarni qaranglar. İdeal. İdeal. Daha şimdi bana patranilleri yap. Çötki. Gazı geçe bor aken he. Gele. Kullas timur gazlar geçe bor. Moşine. Uzi var. Gagelar ne karayın. Gele. Vahşi. Çötki türkü de. Hop. Bana yaşlı moşinlerin salonundaki karasini yap. Bili olası da uzi bitti. Gele. Yürügen iken. Zavasko. Uzun çiğ oldu. Gazı bor. İyi 86 bin kilometr. O'zini chesti yurgan akalar. Avtomobil sistemasi ham o'pam o'zini kitaniro ko'rib bo'lgan. Buni metani bor akalar. Otmishbishtalik. Aka, buni qanaqa yuradi 65 talik gaz bilan? 250 km. 250 km. Benzinda
6 litre çeyizlik. 100 lira 6 litre bizden asfaltı. Buldu. Nakne olarak kilişler. Telefon rakamınız ne? 93 lirik. 915. 61. 66. Akele telefon kılıp yapmış olursun yani. O bu nasıl koruyun açı? Barber Nexia'nın işçi olsun araba başkaça bular. 2015 dediniz mi? 2015. Hop, o bu nasıl? 2015 yıl. Yeni yangisini ham ko'rsatdik dedik akalarimizga. Mana marhamat, ko'rsatib o'tib ketamiz. Aka, Farg'onani mashinasimi? Ha. Dokument qayerda? Shu yerda bo'ladi-da, xato xolasa. Xo'p, temir gaz, mana pollari, mashina tozami deyman, aka bu. Kapot kirlaydi. Kapot kirlaydi, oldi kirlaysizmi? Ha, oldi. Xo'p, bo'ladi akalar. Chotki. Pulini necha pul qiladi buni? 6,5 ming. 6,5 ming dollar kami bor, ha? 4 ta pollar yangi tonirovkalar urilgan. Mana mashinani chiqsa ularni ko'rinishi. Aka, hadovlar qanaqa? Rasod qilib o'tirishmaydimi? Yo'q, yo'q, yangi hadovlar. Hadovlar yangi. Mana chiqsa ularni ko'rinishi, o'g'lanchilar oyoqdagida pachetkalari bor. Sidinaga chexollarni taqib chiroyli qilingan avtomobil. Fleshka AUX bemalol tushadi. Qancha yurdi akalar? 344 000 km yurdi avtomobil. Oyoqdagida lelulum ko'rgilari bor, orqasini ko'rsatdim, oldi ochiq ekan-a. Xo'p. Prostor gidravlika, aka bu. Xo'p, prostor gidravlika. Bir oltı motor gidravlikasi bor akala, konditsioner yo'q. Yaxshi. Bu yerda ham kraska aka, sutida. Sutida yo'q. Sutida yo'q. Sutida yo'q. Tamom. Sutida o'zi nega? Almasmaga. Nech pulga bermadingiz aka, qancha savdo qilishdi? Sir bo'lmasa. Siz har xil qilishdi. Har xil baho berishda 58 ga ham, 59 ham bo'ldi. Tamam, telefonda gaplashsak bo'ladi. Telefon raqamingiz yoki? 97-lik. 97-lik 113 113 202 0202. Obunachilar bemalol telefon qilsangiz gaplashsangiz bo'ladi. Nasiyasi bo'lsa qanaqa kelishamiz, yoki? Bank qilib olamiz. Bank qilib beraverasiz. Necha pul bilan chiqadi? O'zi 3000 pullar bo'lsa chiqadi. 3000 dollar bilan chiqadi. Obunachilar 15 3000 dollarga. Avtokredit qilib berishadi, gaplashsangiz ham bo'ladi. Murat bozorni bersin. Nechta ikki qatorlardan yana davom ettiramiz aka. Obrasa navbatdagi Nexia 2 avtomobili 2009-yil ishlab chiqarilgan, lekin yaxshi mindirilgan mashina ekan akalar. 2009-yil Sonus gibrid motori obrasa ko'rayotgan mashina. Metan gazlari bor, oldilari mana ko'rayotgan mashina chiroyli holatda. 2009 boshliq kraskasi nechta foiz deymiz buni? Tozami? Ay ay ay. Mani kechiring aka, men xato gapiribman. Mana shu yerda o'zini kraska bor. Mana shu tagida ham yo'q, mana shu yerda o'zida. Xo'p, qolgan taraflari toza. Ko'rsatishadi. Balonlar yangi bo'lgan. Aka, hadov uchastlarda, motorlarda ishi yo'qmi? Yo'q, yo'q. Bexijolat, xudo xolisa minilsa bo'ldi. Bo'ldi. Oladigani bor, bitta yopishtirib ayting narxini. 5800. 5800. Kami bor. Kelishamiz. Ozgina akalar shu beriladigan joylari bor. Yana gaplashiladi. Shumki aytdi. Akalar, avtomobil ishlari polnisda shumarjasi qilingan. Mana chiqsalarni ko'rinishi, sidiniga qimmat chexollar taqib, lelulum ko'riklar solingan. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, chotki maytafonlar qo'yilgan. Akalar, endi biz yurgani kerak. 350 lik 3000 km yurgan avtomobil. Xonani o'tib ketamiz. Yaxshi. Qani? Temir aka bu. Temir. Xo'p, temir gaz. Surugi ham yaxshi. Surugi ham zo'r. Uchlari bor. Bitta ushlab turingda, bitta pollarni ko'rib qo'ysin. Akalar, mana chirigan, netgan joylari yo'q. Vashi, ideal. Xullas. Oladigani bo'lsa, aka, ozgina tushib beramiz, gaplashamiz ishdi. Telefon raqamingizchi? 91lik. 91lik? 354. 354. 1177. Bo'ladi, akalar, bog'lanishingiz mumkin.